Mbappe, aeroport Zizri. Argentina champion, Messi champion. Assalomu alaykum futbol ixlosmandlari, e'tiboringiz markazda futbol dunyosi hamda dunyo futbolida ro'y bergan eng so'nggi yangiliklar bilan Real futbol kanali. Ayni paytda mana shu roligimizga like bosayotgan barcha obunachilarimizga yana bir bor o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Ekran oldiga yaxshilab joylashib oling, like bosishni unutmang. Bugungi dasturimizni boshladik. Messi jahon chempioni bo'lishni butun umr orzu qilganman, hamon ishona olmayapman. Argentina milliy jamoasi hujumchisi Lionel Messi jahon chempionatida g'olib bo'lgach, o'z fikrlari bilan o'rtoqlashdi. Jahon chempionligiga men buni ko'p bor orzu qilganman. Shunchalik xohlardimki, haligacha ishona olmayapman. Oilamga meni qo'llab-quvvatlagan, bizga ishongan barchaga rahmat. Biz yana bir bor argentinaliklar birgalikda kurashsa, o'zlari xohlagan maqsadga erisha olishlarini ko'rsatdik. Butun jamoa xizmat qildi. Bu individuallikdan tashqaridagi yutuq. Bu orzu uchun kurashganlarning kuchi. Biz uddaladik, deydi Messi. Mbappe jahon chempionati 2022 finaldan keyin biz hali qaytamiz. Fransiya milliy jamoasi forvardi Kylian Mbappe jahon chempionati 2022 finaldan keyin fikrlarini bildirdi. Argentina va Fransiya o'rtasida o'tgan finalda Kylian Mbappe hat-trikka erishgan bo'lsa-da, Argentina penaltilar seriyasida g'oliblikni qo'lga kiritdi. Biz hali qaytamiz, deya yozdi Mbappe Twitter'dagi sahifasida finaldan so'ng. Ma'lumot uchun 23 yoshli forvard 8 ta gol bilan turnirning eng yaxshi to'pchilariga aylandi. Kanalimizning doimiy homiysi sizga eng katta koeffitsentlarni taklif qiladi. Kiring ro'yxatdan o'ting, Real Food kodi orqali katta bonusga ega bo'ling va o'z omadingizni sinab ko'ring. Omad silkasi esa doimgidek kommentariyada. Macron fransiyalik deputatlarga kulgi bo'ldi. Fransiyada Emmanuel Macron finaldagi xatti-harakat uchun tanqid qilinmoqda. Argentina terma jamoasidan uchralgan mag'lubiyatdan so'ng Fransiya prezidenti maydonga tushib futbolchilarga tasalli berdi. Macron Kylian Mbappe'ga alohida e'tibor qaratdi. Siyosatchi kecha hat-trik qayd etgan hujumchining yonida uzoq turdi va unga nimadir dedi. O'xshamada Emmanuel Macron deb yozdi Fransiya Milliy Assambleyasi deputati Sandre Russo. Xalqaro darajada xalqaro sharmandalikka qarshi deb yozdi Fransiya Milliy Assambleyasi deputati Mbappe va Macronning unga tasalli bergan suratini joylab. Ronaldoning singlisi barcha davrlarning eng yomon jahon chempionatisi bizga ajoyib finalni taqdim etdi. Cristiano Ronaldoning singlisi jahon chempionati 2022 ni tarixdagi eng yomoni deb atadi. Barcha davrlarning eng yomon jahon chempionati bizga ajoyib finalni taqdim etdi. Mana o'yin. Argentinani tabriklayman, deb yozdi Katya Avero Instagramdagi sahifasida. Shuningdek, u jahon chempionati 2022 finalda hat-trik qayd etgan Kylian Mbappeni ham maqtadi. Bu yigit aql bovar qilmaydigan darajada sizni qanday yorqin kelajak kutmoqda? Shubhasiz, deb yozdi Avero. Portugaliya jahon chempionati 2022 chorak final bosqichida Marokashga 0-1 hisobida yutqazib qo'ydi. Manchester United Bellingham uchun poygaga kirishdi.
Manchester United Dortmundning Borussiya klubi yarim himoyasi Jude Bellinghamni o'z safiga qo'shib olmoqchi va uni yangi jamoa qurishdagi asosiy shaxsga aylantirmoqchi. Mana shu omil orqali Mankunlik rahbariyati 19 yoshli futbolchini o'z klubiga jalb qilmoqchi. Bu haqda The Telegraph nashri xabar bermoqda. Manbaning xabariga ko'ra, Manchester United Bellinghamni o'z safiga qo'shib olmoqchi bo'lgan klublarda Jude faqat yulduzlardan biri bo'lishini va ular barcha tarkiblarda asosiy figuraga aylanishini ta'kidlamoqchi. Bunga Manchester United bosh murabbiy Erik ten Hagning Bellinghamning o'yiniga bo'lgan muhabbati yordam beradi. Mutaxassis Jude'ni Yevropaning eng mukammal yosh futbolchisi deb biladi. Madrid klubi Rabioga qiziqmoqda. Atletico Madrid Juventus yarim himoyasi Adrien Rabioga qiziqish bildirmoqda deb xabar beradi Calcio Mercato. Manba bergan xabarga ko'ra, yarim himoyachi Fransiya terma jamoasi tarkibida jahon chempionatidagi o'yini bilan Madrid klubi rahbariyatini hayratda qoldirgan. Rabioning Juventus bilan amaldagi shartnomasi 2023-yilning yozga qadar mo'ljallangan. Kecha 18-dekabr kuni Fransiya terma jamoasi jahon chempionat finalida Argentinaga mag'lub bo'ldi. Busquets Barselonani tark etishga qaror qildi. Barselona yarim himoyasi Sergio Busquetsning klub bilan shartnomasi borasidagi qarori haqida ma'lumotlar paydo bo'ldi. So'nggi haftalarda futbolchi maydondagi yaxshi his tuyg'ulari va o'zini Xavi uchun muhim shaxs ekanligini his qilgan holda faoliyatini klubda davom ettirish variantini ko'rib chiqqaniga qaramay, yarim himoyachi 15 yildan keyin jamoani o'zgartirishga qaror qildi. Faoliyatini davom ettirishning eng ehtimoli varianti MLS ning Inter Miami klubidir. Sergio'ning ketishi haqidagi ma'lumotni Mundo Deportivo futbolchiga yaqin manbalarga tayangan holda keltirmoqda. 34 yoshli Busquets ko'k kanoniklar bitiruvchisi. U klubda Yevropa ligasidan tashqari o'zi ishtirok etgan barcha turnirlarda g'alaba qozongan. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa, like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.